Ассалому алейкум, урматтуу Москвалардын катталуучулары, амансыздарбы, туугандар? Шараповский проезд, дом 3Э. Туугандар, плов центр ачылды, плов центр. Астрорек, ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Алхамдулилlah, нормально. Плов центрди ачтыңар. Ha, ochdik. Алла ыраазы болсун, ака. Rahmat, aka. Канча болду ачылганыңарга? 3 oycha bo'lyapti. 3 oycha bo'ldi. Ha, 3 oycha. Парковкасы кеңири жерге Парковка bor, hammasi bor, aka. Ачыпсыздар. Ha, hammasi bor. Как раз круговойдон бурулганда эле бияка сразу келе калат. Ичини бир обзор кылайлык эми. Элге көргөзөлүк. Mayli, rahmat. Жүрүңчү. Балыктарды сойгону койдуңарбы, кандай? Кандай Kezayna qovurib beramiz любойni. Келтиребиз дең. Qovurib beramiz, aka. Kezayna mana ovqatlar bor, jigar bor, baliq bor, куриный, chixambili bor, жаркое bor, beshbarmoq bor, bishteks bor, ugro bor, osh bor, sho'rpa, hammasi bor, aka. Mana salatlar. Bu salatlar, aka, marhamat. Salatlar, samsalar bor, tandir samsa. Prямо shu yerdan chiqadi, aka. Өзүңөрдөн. O'zimizdan chiqadi, shu yerdan, orqadan. Issiq samsa. Bu shashliklar, куриный, баранина, говядина, корейка, hammasi bor, aka, bulardan. Marhamat. Кино көрүп, чай ичип, Кино. Телевизорлор коюп койсуңар. Прямой Бишкек. Бишкек, Ташкент. Любойун алып берет. Namozxona bor, aka. Namozxona? Namoz o'qisa bo'ladi. Mana bu VIP zali. Bu yerga bir zal. Ичини бир көргөзүп койгун. Охо. Достор менен келип Kelib bemalol Kengroq. aka, kengroq ba'zur заказ oshlar bor. Заказ osh qilamiz, aka. Bu yerda mana namoz o'qisa bo'ladi. U yerda o'tirsa, kabinalar bor, aka. Bemalol. Заранее chalib qo'yish kerakmi, qanday qilish kerak? Osh bosh заказ berganda. Заранее aytib qo'ysalar, telefon nomerlar bor, aka. Bemalol заказ olaveramiz. Soati monchaga deb. Soati bilan. Bismillahirrohmanirrohim. Mana. Non sindirishdan keltirib qo'ydim ғой buyog'iga. Chayni quraylik birinchi. Qora choy ichamiz, qora choy. Moskvada ishlagan taksistlar 285 rublga choy ichdinglar bile. Choy ichmasanglar, tug'anlar, plov sentriga kelib plovdan jeglar. Moskvadan kelganlarga chayni bekor сүйлөшүп qo'ydim men o'zim. Bismillah. O'zim bir попробовать etib berayin. Davomini sezgilachi. Oshi yaxshi. Yuzimni ko'rgazib qo'ygan, yuzimni. Salatdan qo'shib qo'yib. Salati bekor, tug'anlar, salati bekor. Salati bekor. Shoshilpa. Assalomu alaykum, aka ukalar, opa singillar. Kelinglar, choyxona halol ochganmiz, aka. Taksilarga skidkalari bor. O'zbek, tojik, qirg'iz barilari kelingizlar. Ako beton kafe ukadaga kafe halolay. Namozxona joy hastay, tahoratxona hastay, hamma sharoitosh hastay. Ben aka, parkovka bepulay. Parkovka bесплатный, aka, kelingizlar, aka. Musofirda yurgan aka ukalar, kelinglar, bir-birimizni podeshka qilaylik. Marhamat, aka. Skidka qilib beramiz, aka. Shirin-shirin tomoqlar bor. 24 soat ishlaydi, kelinglar bemalol. Tug'anlar, Круглосуточный здесь. Bo'lim-bo'lik. Bo'lim-bo'lik birigaylik. Musofir yurtda, chet yerda. Qo'lni Marhamat. beringchi. Kafe halal, браты. Kafe halal. Halal, да. Все halal. Moskvadan keldim deb turib kelaverasizlar kengiri. Аманда туруңуздар. Жарнамалар боюнча кайрылыңыздар, каналга катталыңыздар. Биримдикте бололук, туугандар, биримдикте, бөлүнбөйлүк.